Pul. Hayotimizda har bir qadamida unga ehtiyoj sezamiz. Lekin aynan mana shu pul ba'zan bizni botqoqning eng chuqur joyida qoldiradi. Har kuni o'zimizdan so'raymiz: qanday qilib bu muammolardan qutulaman? Qarzlar, kechikkan to'lovlar va uni ortidan kelayotgan minglab muammolar. Xuddi qarshingdagi devor borgan sari balandlashib borayotgandek. Pul yo'qligi nafaqat moddiy, balki ruhiy zo'riqishga ham olib keladi. Xuddi endi hech narsani o'zgartira olmaydigandek. Lekin bu og'ir kunlar insonga bitta narsani o'rgatadi. Hayotda eng katta boylik bu umid. Har qanday devor bir kun yiqiladi va har qanday muammo bir kuni hal bo'ladi. Faqatgina biz harakatdan to'xtamasak. Moliyaviy qiyinchiliklar bu vaqtinchalik. Agar biz umidni yo'qotmasak. Agarda umidni yo'qotadigan bo'lsak, ana o'shanda haqiqiy mag'lubiyatga duch kelamiz.